Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Auzid alayhi va rattilil Qur'ona tartila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لرى قرآن كريم طالب لرى الله سبحانه وتعالى فضل مرحمة بلن قرآن كريم دن ينبر سورانا ارغانش عرفست تربمز بالوردقار عالم بوغنجه suhbatimiz, bugungi darsimizni ham Alloh manfaatlarini ziyoda qilsin. Boshimizga soya solib turgan oy Rabiul Avval oyi bo'lgani uchun bu oyda ulamolarimiz siyratni o'rganishga alohida e'tibor berganlari bois Rasul akram alayhissalotu vassalomning qiroatlari haqida siz azizlar bilan suhbatlashib borayotgan edik. Bugun ana o'sha mavzuga doir ikkita hadisni o'rganib, so'ng Masad surasini o'rganishga, u sura haqidagi ma'lumotlar bilan tanishishga o'tamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nihoyatda go'zal, ta'sirli qiroat qilardilar. Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu aytadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning shom namozida Tur surasini o'qiyotganlarini eshitdim. Uzot am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. Ular o'zlaridan o'zlari hech narsadan hech narsa yo'q yaralib qolishdimi? Yoki ular o'zlari yaratuvchilarmi? Degan ma'nodagi oyatga kelganda qalbim uchib ketay dedi. Ya'ni yuragim yorilib ketay dedi. Va musulmon bo'ldim deganlar. Jubayr ibn Mut'im roziyallohu anhu ushbu hadisni aytishlariga sabab boshqa rivoyatlarda keladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning qiroatlari nihoyatda go'zal, ta'sirli bo'layotgan edi. Mana shu joyga kelganda o'ta qattiq meni to'lqinlantirib yubordi degan ma'noni aytganlar. Baro ibn Ozib roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasulullah akram alayhissalatu vassalom Vat-tin va zaytun surasini xuftonda o'qiyotganlarini eshitdim. Allohga qasamki, undan oldin ham, undan keyin ham u zotning qiroatlaridek chiroyli, go'zal qiroatni eshitmadi. Qarang, sahoba ikromlar sof arab bo'lishgan. Sahobalar ichida Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu singari Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning singari, Solim Mavlo Abu Huzayfa singari qiroatlari go'zalligi bilan tanilgan. Hatto Rasul akram alayhissalom ularning qiroatiga quloq tutib, qiroatlarini maqtagan ana shunday sahobalar bo'la turib, ularning qiroatlarini eshitayotgan sahobalardan biri Baro ibn Ozib radhiyallohu anhu aytmoqdaki, men payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlaridek go'zal qiroatni eshitmadim. Uzot va Tin va Zaytun surasini xuftonda o'qidilar. Shunday chiroyli o'qidilarki, unaqa go'zal qiroatni oldin ham, keyin ham eshitmagandi. Rasul akram alayhissalotu vassalomning ovozlari biroz mayin, lekin salobatli bo'lgan. Shuning uchun u kishining qiroatlarida o'zgacha tarovat bo'lgan va u kishining qiroatlari, u zotning qiroatlari oldinda bir necha bor eslaganimizdek ilohiy vahiy ta'minoti bilan quvvatlangan edi. Bu hadisni demak muttafaqun alayhi Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilganlar. Yana bir hadis Abdulloh ibn Mug'affal roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallamning tuyalarida Qur'on o'qib ketayotganlarini ko'rdim. Fath surasini mayin qilib o'qib ketayotgan ekanlar, ohang qilib o'qib ketayotgandilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Abdulloh ibn Mug'affal ushbu hadisni aytib turib,
agar atrofimda odamlar to'planib ketishidan qo'rqmaganimda, odamlar menga yopirilib ketishidan qo'rqmaganimda, Rasulimiz alayhissalomning o'sha qiroatlarini men sizlarga o'xshatib o'qib berardim, dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Hudaybiyya sulhidan qaytayotganda Fath surasi nozil bo'lgan, uni ana shunday tuyada o'qib ketayotgandilar. O'shanda Abdulloh ibn Mug'affal u zotning qiroatlarini, go'zal qiroatlarini eshitgan ekan va uni zehinda saqlab qolgan ekan. Keyingi sahobalar, tobeinlarga va siz bilan bizga uni naql qilib qoldirmoqdalar. Endi surani o'rganishga kirishsak. Bugungi o'rganadigan suramiz Masad surasi. Masad degani o'zi xurmoning yaproqlaridan qilingan, xurmo tolasidan qilingan arqonga aytiladi. Xurmo tolasidan eshilgan arqonni Masad deyiladi. Bu suraning bunday nomlanishiga sabab suraning ma'nolari bilan tanishganda guvoh bo'lamiz. Abu Lahabning xotini bo'yniga arqon osib o'tin tashigani, yoyinki ana o'shanday holatda do'zaxga kirishi bu surada vasf qilingani uchun suraning nomi ana o'sha eshilgan arqon ma'nosidagi Masad so'zi bilan atalgan. Shu bilan birga bu suraning ikkinchi nomi bor, Tabbat surasi deyiladi. Tabbat degani qo'li quridi, halok bo'ldi yoki qo'li qurisin, halok bo'lsin degan ma'nolarni anglatadi. Abu Lahabning qo'li qurisin, qurib bitti ham degan ma'noda oyatlar, so'zlar bu surada kelgani uchun ushbu nom suraga berilgan. Masad surasi Fotiha surasidan so'ng 6-chi tartibda nozil bo'lgan, ya'ni 6-chi o'rinda nozil bo'lgan Makki suralardan hisoblanadi. Bu suraning nozil bo'lishi haqida Imom Buxoriy Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhumodan rivoyat qiladi. Abu Lahab Allohning la'nati bo'lsin, Nabiy sallallohu alayhi va sallam haqida u zotga taballaka sa'iral yawm. Bugun kechgacha, bugun umuman senga halokat bo'lsin, qo'ling qurusin degan ma'noda xitob qildi. Shunda Alloh subhanahu va taolo tabbat yada abi lahabin va tabb Abu Lahabning qo'li quridi, qo'li qurusin va qurib bitti ham degan oyatni nozil qildi. Ushbu oyat karimadan agar mayit kofir badbaxt bo'lsa, uning yomonligini ibrat uchun gapirsa joizligi kelib chiqadi, deydi hadisning shorihlari. Yana bir hadis sharif, bu ham Ibn Abbos roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar, Alloh subhanahu va taolo Rasul akram alayhissalotu vassalomga qarindosh urug'laringni ogohlantir, yaqin qarindosh urug'laringni ogohlantir degan oyatni nozil qilganda u zot alayhissalom safoga chiqib hayqirdilar, baqirdilar, qichqirib gapirdilar. Aytdilarki, ey Banu Fihr, ey Banu Adi deb Qurayshning urug'larini chaqirdilar, ular to'planishdi. Chiqolmaganlar ham o'zining vakillarini, elchilarini chiqarishdi. Abu Lahab Quraysh bilan birga keldi. U Qurayshlardan edi, Quraysh bilan birga keldi. Rasul akram alayhissalotu vassalom to'plangan odamlarga xitob qilib, aytinglarchi, agar men mana bu vodiyning orqasida, mana bu vodiyda sizlarni g'orot qilmoqchi bo'lgan bir qo'shin turibdi desam, sizlar meni tasdiqlaysizlarmi? Shu gapimga ishonasizlarmi? Dedilar. Ular, ha, biz senda hech rostdan boshqa narsani tajribada ko'rmaganmiz, deyishdi. Shunda u zot, unday bo'lsa, men sizlarga qaqshatqich, qattiq azob oldidan kelgan ogohlantiruvchiman, dedilar. Shunda Abu Lahab, bugun senga halokat bo'lsin, qo'ling qurusin,
Bizi şunga cemledin mi? Dedi. Şunda Allah Subhanahu ve Teala Tebbet surasını nazil kıldı. Şu orunda bir nükteni eslep ötemiz. Nime üçün bu surenin bu surede Ebu Leheb'nin namı zikir kılındı. Onun aslı bu Ebu Leheb onun künyesi. Leheb diyeni alenge ateş diyeni. O ot alav atası degen manani, ot alavun egesi degen manani engletedi. Bu lakabını alışıge sebep o öte çırayli körkem bugeneden alavga uşatılgeneken ana şunday körkemligi bahis şu künyeni algen. Asli ismi ise Abdul Uzza buladı. Abdul Uzza degeni bu butnin, Uzza degeni butnin bendesi degeni Kur'an-ı Kerim'de bunday isimli zikir kılınışı Kur'an'ın demek umumi akımıge onun üslubu gezet. Abu Leheb deyip etelişi, Abu Leheb deyip künyesini zikir kılınışının bayisi ise deydi müfessir ulamalarımız. Ana şunday körkem, dünyada ana şunday bir faravallik, avru etbar, güzellikke ege bolgeni bilen imanı bulmagen üçün onun kolu kurdu, halaketke üçredi degen mananı ifade kılış üçün onun aynen künyesi işletilgen dediler. Yine bir sebep dedi müfessirlerimiz. Künye bilen çakırış, isim bilen çakırıştan göre pastan eledi. Şunun için Allah Subhanahu ve Teala peygamberlerinin hammasını ismi bilen islegen Kur'an'da. Ebu Leheb'nin ismini isleş ise onun abru buluş ihtimali var idi. Şunun için onu künyesi bilen zikir kılındı. Biraz nâri kılıp zikir kılış manası da. Kur'an-ı Kerim'de bunun yokşaş balagat üsulleri cüde hem köp. Şimdi müfessirlerimiz insanlar aklı yetkenler için, bilmemiz yetken için bu manalarını örgenip aytib barışke intilemiz. Lekin tügel mana, tügel maksatlar Allah Subhanahu ve Teala'nın özüge malum. Ushbu surani Kur'an mucizelerden biri deb itiraf etişedi. Kanadalik mutaxassis olim doktor Gary Miller İslam'ga kirishidan oldin nima sababdan İslam'ga kirgani haqida söz İslam'ga kirgandan so'ng nima sababdan musulmon bo'lgani haqida so'zlagan so'zlardan birida jumladan ushbu suraning mo'jizaligini eslab o'tadi. Yuqorida aytganimizdek sura 5-6 o'rinda nozil bo'lgan. Demak, undan keyin Abu Leheb yana 10 yil yashagan. Lekin Qur'on o'sha 10 yil oldin Abu Lehabning qo'li quridi, halok bo'ldi, o'zi ham bolalari ham dozaxiy bo'ldi, xotini ham dozaxiy bo'ldi degan ma'noda qat'iy bayonni bergan. Abu Lehabning imkoniyati bor edi. Iymon keltirib jo'rtaka iymon keltirib bo'lsa ham Muhammad sallallohu alayhi va sallamning yolg'onchiga chiqarishi mumkin edi. Lekin Qur'on 10 yil oldingi holat. Abu Lahab iymonsiz ketishini 10 yil oldin bayon qildi va uni baralla e'lon qildi va bu sura ana o'sha ma'nolar ta'kidlangan holda abadul abad qiyomatgacha ushbu holatda qoldi. O'zgarish bo'lmadi. Abu Lahab esa Qur'on bayon qilganidek iymonsiz ketdi va Qur'oni Karim aytganidek o'zi ham xotini ham do'zaxga loyiq holatda bu dunyodagi hayotlarini yakunlashdi. Bu ham Qur'onning o'z Qur'on nozil bo'lib turgan kezlaridagi oldindan bergan xabari tasdiqlangani Qur'onning mo'jizalaridan biri ekaniga bir misol tariqasida eslanadi. Endi Sura-i Karimani o'zini o'rganishga o'tsak. Shu o'rinda men o'tgan sura Ikhlos surasi haqida bir ko'pchilikda uchraydigan bir xatoni eslab o'tmoqchiman. O'tgan gal bu xatoni ta'kidlash yoddan chiqqan ekan. Bu xato Alloh lafzidagi alifni ortiqcha cho'zish. Men hatto tupa-tuzik qorilarda ham buni uchratyapman. Nihoyatda yaxshi tilovat qilishyapti, chiroyli qiroat qilishyapti, lekin ushbu Alloh lafzidagi
Allah sözüdəgi əlifini artıqca çözüb yuvarış qoyabdı. Bir əlifdən, iki hərəkətdən artıqca çözüş təcvid meyariyə görə xata xısablanadı bu əliflərini. Məsələn, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بو معيارдагы чөзүлүш яны бир алиф чөзүлүш лекин окшуяпты قل هو الله أحد бу артыкча чөзүш тажвидке көрө хата экинчи аятта да мыкты шу нерсе бар الله الصمد буну онуга Allahu Samad deyişibdi. Qul huvallahu ahad. Allahu Samad. Bu təcvid qaydasına görə xata hesablanadı. Bəlkə bir alif çözüş kifayə, ondan artıq çözməslik kerak. Şu orunda yana bir təcvid ilmiga dair ulamalarımızın dəqiq, nəhayətdə nazik yerlərigəcə etibar verənlərigə dair bir məlumatnı aytsam Qiraat ilmi ulamaları bir hərəkətini törtkə bölə alışadı. Bə deyən mənə bə desə, şu bə deyə fəthəni törtkə bölgün, törtkə bölüb, şunu törtkə bölüb, xısqılə alışadı. Əgər Allahus-Samad deməsdən Allahus-Samad desə, ketdi mənə bir hərəkət, bir əlifu, yarım hərəkət çözüldü deyib şunu ilğay alışadı. Bu qıraat ilmi ulamaları İslam ümməti Qur'an-ı Kerimini nəql qilishdə qançalar nazik qaraganlərə bir misal boladı. İndi Surə-i Kerimini birgəlikdə oqub çıxamız. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا تبت يدا أبي أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى لا
نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد Endi Sura-i Kerime'de sadır buluşu ihtimali köp bo'lgan hatalarını eslab ötemiz. Birincisi, tebbet, tebbet degende, tebbet, bəni cərəngsiz əyçi halatlar var. Tebbet, iki ləsi həm cərənglik. Tebbet, tebbet məs, birincisi pöyləşməydi. Tabbat. İkincisi tabbat sözüdür. Bu yerdə ta undoshida iki xil xato kuzatiladi. Birov tabbat yada. Tabbat yada. Ta eshitilmadi ham, bilinmay qaldı. Biz darsda oldin o'tganmiz. Ta undoshi bilan tanishganda ta undoshi sokin bo'lganida undagi hams degan sifatni ijrosi uchun dimlangan havoni qo'yib yuborish kerak. Tabbat. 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 Mana shunday. Lekin bu degani qo'shimcha t-ga o'xshash yoki t-ni bir yo'la sirg'altirish degani ham emas. Ko'pchilik ana o'sha hamsini ijro qilaman deb rus tilidagi t undoshiga tili ketib qoladi. Tabbat. Tabbat. Bu xato. Tabbat bu ta'mas bu. Bu t. Tabbat yada. Bu nihoyatda qo'pol xato hisoblanadi. Bu xatoni sodir bo'lishiga sabab oxirgi paytlarda, keyingi yillarda mana 15-20 yildan beri Qur'on qiroatlari yozilgan tasmalar kelmoqda. Odamlarimiz shundan foydalanyapti. O'sha tasmalarda sozlash holatlarida shu mana shunga o'xshash talaffuzlarni xato o'ta shovqinli qilib chiqarib berish holatlari bor. Ana o'shani to'g'ri anglamagandan mazkur xatoga yo'l qo'yiladi. Demak, ta undoshida sokin bo'lganida dimlangan havoni chiqarib yuborish bu hams sifatini ijrosi uchun kerak. Lekin bu degani ta'ni sirg'altirib, bir yo'la sirg'altirib, t undoshiga o'xshash aytadi degan ham emas. Mana shuni bilib olishimiz kerak. Demak, yada abida mad bor. Bu madni cho'zamiz. Lahab, lahab so'zi. Lahab so'zini birov lahab deb aytadi. Juda ko'p odamda men masalan kuzatganman, hatto ba'zan masjidlarda imomlikka o'tayotgan odamlarda uchraydi.
Abi lahabin ve tab deb qo'yishadi. Lahab bu yerdagi harflarni hammasini dona-dona undosh tovushlarini nutq tovushlarini dona-dona talaffuz qilib kirib, ana u lahab so'zini lahab desa, ancha-muncha odam men yumshoq hoya havoz o'qib xato qilgan ekanman. Bu odam shunday qiroat bilan lahab deb o'qiyapti deb ikkilanib ham qoladi. Ana shunday kishilarda ham bu xato uchrab turadi. Holbuki bu yerda demak, xalqumning eng tubidan chiqadigan ha undoshi kelgan ana o'shani ayni o'zini talaffuz qilish kerak. Lahab, lahab, lahab emas. Yo'inki ruscha talaffuzdan kelib chiqib lahab deb aytadiganlar bor. Abi lahabin va tab. Bu ham xato. Lahabin va tab. Hop, va tab so'zida birinchidan vana va emas, va deb aytish kerak. Ikkinchisi ba, bu yerda shaddali. Ikkita ba kelyapti. Mana shu ba'ning ikkitaligi aniq bilinish kerak. Buni farqlash uchun mana bitta aytib ko'ramiz. Vatab. Vatab yo'inki. Vatab. Qalqala ham bo'lmadi, ba bitta bo'ldi. Vatab. Yo'inki qalqala qilib to'xtayapmiz. Vatab. Ikkalasida ham ba bitta. Ikkitaligi bilinishi uchun uni ikkita talaffuz qilib, ikkinchisini qalqala qilish kerak. Vatab. Mana shunday. Vatab. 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 Bitta ba. Vatab. Mana shunda ba ikkita aytilgan bo'ladi. Va qalqalasini albatta ijro qilish kerak. Vatab desangiz, ikkita qilsangiz ham, agar qalqala qilmasangiz, unda ikkinchi ba to'liq hosil bo'lmay qoladi. Shu bilan birga vatabba qilib fatha bilan vaqf qilmaslik ham kerak, balki vatab mana shunday qalqala qilishimiz kerak. Ma ogna. Xo'p, yana bitta kamchilikni eslab o'tamiz. Abi lahab, lahab so'zida ha ning fathasi tushib qoladi ko'p odamda. Abi lahabin vatab. Lahabin vatab. Bu xuddi lahbin vatab deyakanday chiqadi, fatha chalib qoladi. La ha fatha aniq chiqish kerak. Aniq chiqish kerak. Abi lahabin vatab. Xo'p, keyingi oyat. Ma ogna. Bu yerda mad bor. Ma ogna deb o'qiydi. Ko'p odam ma ogna. Yo'q, ma mada, demak alif to'liq cho'zilishi kerak. Mad belgisi borligi uchun biz madni ham demak 4-5 harakat cho'zib aytamiz. Ma ogna. Ana endi ogna so'zida ogna, ogna qilib g'oning yo'g'onligi ketib qolish holati ko'p uchraydi. Buning sababi bizning tilimiz shunga moyil. Lekin bu yerda ozgina mashq qilib g'oning yo'g'onligini saqlab qolishimiz kerak. Ma ogna ichkariroqdan o'z mahrajidan, xalqumning eng yuqorisi og'izga tutashgan joyidan va yo'g'onligini bildirgan holatda talaffuz qilinadi. Shu bilan birga ogna, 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 ag, ag bu xga moyil. Ag bu ham xato. Ma ogna, ma ogna deb xga moyil aytish holatlari ham uchraydi. G'oyin undoshi aniq g'oyin tarzida talaffuz etilishi lozim. Ma ogna. Anhu maluhu. Ko'p odam anhu maluhu deydi. Anhuni anhudagi hu cho'zilmaydi. Anhu maluhu. Shunga tili ketib qolgan odam bor. Masalan anhu maluhu deb yodlab olgan. Nima qiladi? Mana shu anhu maluhu degan jumlani o'zini ustida mashq qiladi. Anhu maluhu, anhu maluhu. Mana shunday mashq bilan xato bartaraf etiladi. Maluhu va ma kasab ajrash kerak. Maluhu va ma kasab qo'shilib ketmasligi kerak idg'omga o'xshab. Maluhu va ma kasab. Xo'p.
Endi mana shu ma'luhuni ko'p cho'zadigan odamlar bor. Ma'luhu kalimasini ko'p cho'zib qo'yish holatlari ham bor. Ma'luhu va ma kasab. Bu ham tajvid jihatidan xato bo'ladi. Uni bir alib cho'zish kifoya, ikki harakat cho'zish kifoya. Va ma kasab. Va ma degi alif esdan chiqmasligi kerak. Xo'p, undan keyingi oyatdagi kamchiliklarga o'tamiz endi. Sayasla ko'p odam mana shu sotni chiqaraman deb sinni yo'g'on qilib qo'yadi. Sayasla sayasla bunda sin yo'g'on bo'lib qolyapti. Yo'inki sindan ta'sir olib sotni yo'g'on aytish holatlari bor. Sayasla sayasla bu ham xato. Sayasla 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 Xo'p, sodni mana shu sokinligi aniq bilinishi kerak. Sayasula sayasula sod zammali bo'lib qoldi bunda. Sayasula bu ham xato. Sayasla sayasla Endi sodning ta'sirida lomni yo'g'on aytish holatlari bor. Sayasla la la lam yo'g'on bo'lib qoladi. Yo'q. Sayasla Lam ingichka aytilish kerak. Naron zata bu qoidani biz ixfo qoidasi bu ham buni o'tmadik hali lekin buni mana shu og'zaki ta'lim orqali o'rganib turamiz. Bu yerda naron degan nun tanvindagi nunni zal undoshining mahrajiga yashirib aytamiz. Bu qanday bo'ladi? O'sha nunni aytish o'rniga tilni zaning mahrajiga qo'yib g'unna qilinadi. Ya'ni nutq a'zolari zani talaffuz qilishga hozir qilinadi. Naron zata Naron zata Lahab yana o'sha so'z lahab Shu zata so'zida albatta til bosish kerak. Zata desa bu nihoyatda qo'pol xato bo'ladi. Til jihatidan ham Qur'onga nisbatan albatta Qur'on ma'nosiga ta'sir o'tkazadi va ma'no buzilishiga sabab bo'ladi. Wa imra'atuhu bu yerda ko'p odam wa imra'atuhu deydi. Ro'ni ra qilib aytadi. Wa imra'atuhu bu tajvid jihatidan xato. وَمْرَأَتُهُ Yoyinki وَمْرَأَتُهُ Qo'shib yuboradi. وَمْرَأَتُهُ Ajrash kerak. وَمْرَأَ Hamza chiqsin. وَمْرَأَتُهُ O'sha harakatlar. وَمْرَأَتُهُ Mana shu harakatlarning hammasi oldinda o'zimiz o'rganganimizdek to'liq talaffuz etilishi kerak. وَمْرَأَتُهُ Lekin cho'zilib qolmasin. وَمْرَأَتُهُ وَمْرَأَتُهُ Bo'lsa bu cho'zilib qoladi. Bu ham xato. وَمْرَأَتُهُ Mana bu وَمْرَأَتُهُ so'zida hu hoy havas xalqumning tubidan tovush paychalaridan chiqadigan ha ni aytgandan so'ng undan keyingi bo'g'iz o'rta bo'g'iz xalqumning o'rtasidan chiqadigan ha undoshini ham oldingisidek aytish holatlari bor. وَمْرَأَتُهُ هَمَّ Bu ham xato. Yoki aksincha. وَمْرَأَتُهُ هَمَّ Bu ham xato. وَمْرَأَتُهُ هَمَّ Mana shunaqa o'xshash undoshlar bir-biriga yaqin kelganda bir-biridan ta'sirlanishini bartaraf etish, buning oldini olish uchun ularda, undoshlardagi harakatlarni to'liq talaffuz etish nihoyatda qulaylik jalb qulaylik keltiradi. Masalan, وَمْرَأَتُهُ هَمَّ hu degi zammani cho'ziq unli bu yerda. Mana shu cho'ziq u unlisini to'liq talaffuz etsiz, ha undoshini o'z o'rnidan aytishga qiynalmaysiz. هَمَّ bu yerda g'unna bor. هَمَّ deb ketmaslik kerak. هَمَّ حَمَّلَتَ الْحَطَبَ
Hatab deb aytadi ba'zi odam. Yo'q. Hatob. Al-hatob. Yo'inki to undoshning ta'sirida hani xo qilish bor. Hammalatal xatob. Bu ham xato. Hammalatal hatob. Mana shunaqa istilo undoshlaridan so'ng kelgan ba undoshini yoki istifola undoshlarini qalqala xususan qalqala undoshlarini vaqfda qalqala qilishda yo'g'on qalqala qilish holatlari ko'p uchraydi. Masalan al-hatob al-hatob bu yo'g'on. Al-hatob ba odatdagidek ingichka aytilishi kerak. Fi jidiha fi jidiha mana shu joyda jim undoshini ko'p odam chiga moyil aytadi. Fi jidiha fi jidiha bu nihoyatda qo'pol xato. Fi jidiha fi jidiha keyin jidiha degan ha undoshini ha qilib aytish ko'p uchraydi. Fi jidiha jidiha bu xato. Jidiha jidiha hablum hablda ba qalqala qilinishi kerak. Hablum mas hablum hablum mim masad hop lum mim degandagi harakatlar aniq aytilishi kerak va o'sha joyda min min hablum daham mim masad daham idg'om qilinishi lozim va g'unna qilinishi lozim. Hablum mim masad hablum mim masad bu suradagi umumiy ogohlantiruv qalqala harflarida hamma oyat qalqala harflari bilan yakunlangan ba bilan dal ularda qalqala qilishni unutmaslik kerak va ularni sirg'altirmasdan talaffuz etish kerak. Masalan masad masad bu rosmona ta'ga aylanib ketyapti. Masad dal eshitilmayapti. Masad masad mana shunday. Lekin qalqala qilganda oldin ham aytib o'tdik ikkilantirib qo'ymaslik kerak. Masad watab bunda ikkita o'zi ba o'zi ikkita. Lekin kengisida ham ikkita qiladiganlar bor. Kasab undan kengisi zatalahab bular bitta bani ikkita qilish bo'ladi. Bu ham xato. Balki shadda qo'yilgan bo'lsa, ana uni o'shanda ikkita qilib qalqala ikkinchisini qalqala bilan yakunlasak to'g'ri bo'ladi. Endi sura Karimani to'liq o'qib chiqamiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahab wa tab ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد
Şu orunda yine bir tecvidi, bu tezini tecvidiye dair kaydı. Bana şunaka idgamlarda gülne kılıngende bana hablum min mesede bunlarda fakat dımak tavuşundan ibaret bu kalışından saklanış gerek. Hablum min mesede fakat bunun ekser bunun ondaşı bu kalı yaptı. Labning hissasi yo'qolmasligi kerak. Yo'qolmasligi lozim. Hablum mim masad. Hablum mim masad. Mana shunday. Keyin mana anhu maluhu hablum larda zammada labni cho'chchaytirishdan erinmaslik kerak. Anhu maluhu, anhu maluhu. Zammasi yo'q. Anhu maluhu hablum hablum min masad. Ana azizlar bu Masad surasida sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Alloh o'zi muvaffaq qilsin. Biz endi men shaxsan o'zim tajribalardan ko'rganmiz bu ba'zi bir qoidalarni hamma ham o'zlashtira olmaydi. Ba'zi bir mulohaza yoki ko'rsatmalarni hamma ham o'zlashtira olmasligi mumkin, lekin buni o'zlashtiradiganlar bor. Buni uddalayman deyotganlar bor. Ana o'shalarning e'tiboridan ham ayrim nozik xatolar, kichik xatolarni ham bir yo'la aytib ketyapmiz. Lekin yana ham tajvidning ba'zi bir nozik qirralari bor. Ular haqida to'xtalmayapmizki, bu endi ommaga biroz mashaqqat tug'diradi. Hozircha mana shuni, mana shu aytilayotgan kamchiliklarni bartaraf etib, to'g'ri qiroat qilishni o'zlashtirib olsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan birga bunday xatolarni to'g'rilashda, to'g'ri qiroatni o'zlashtirishda mana shu siz bilan biz hozir o'tayotgan darsni qayta-qayta ko'rishga qunt qilish kerak. Bir marta ko'rdingiz, qoldingiz, lekin bittada bu yarim soatlik gap esingizda qolmaydi. Biri qoladi, biri esdan chiqadi. Takror eshitasiz. Takror mashq qilasiz. Ana o'shanda xatolar asta-asta anglab olinadi va to'g'ri qiroat sekin-sekin insonning, demak, tabiatiga, ongiga singib boradi. Xato to'g'rilanishi uchun xatoni qanday sodir bo'lgani insonning o'zida, ongida tasavvur qila olinishi kerak. Va xatoni yaxshi anglab olish kerak. Shunda xatodan saqlanish imkoniyati bo'ladi. Shu bilan birga masalan kimlardadir biz aytmagan xatolar sodir bo'lishi mumkin. Ana o'sha xatolarning oldini olish uchun to'g'ri qiroat deb taqdim qilinayotgan darsimizni, saboqni yaxshi o'zlashtirish va o'sha saboq bilan birga mashg'ulot qilish lozim. Surani yodlamaganlar mana shu bahona yodlab oladi. Mabodo yodlagan-ku, lekin masalan arab harfida o'qmagan, kirilchada o'qigan yoki latinchada o'qigan. Bular albatta xato yodlagan bo'ladi, chunki kiril, latin harflarida hech qachon Qur'onni tajvidi ifoda qilib bo'lmaydi. Mayli Qur'on harfida yodlagan, lekin tajvid o'rganmasdan yodlagan, undoshlarning mahrajlari haqida, sifatlari haqida tasavvursiz yodlagan, yoki yod olgan, lekin savod yetarli bo'lmagan, cho'zmaydigan joyini cho'zib, cho'zadigan joyini cho'zmay ketgan. Mana shunday xatolari bor kishilarimiz ushbu darslik orqali xatolarini tuzatib olishlari mumkin va bu bilan inshaalloh oldin ham aytganimizdek ibodat qilgan bo'lamiz, ajrga, savobga musharraf bo'lamiz. Allohning kalomini Alloh nozil qilganidek qiroat qilish uchun urinilgan har bir harakatimiz, qilingan har bir harakatimiz, har bir tasarrufimiz inshaalloh ibodat, ajr, savob bo'ladi.